Yevropani deyarli hamma davlatlarda bo'lganman. Amerikada kamida 25 ta shtatda bo'lganman. O'sha imtiyozni deb, menimcha yosh ijodkorlar ayniqsa shu yozuvchilar uyushmasiga a'zo bo'lish uchun o'lvorishadi desam ham bo'ladi. Keling gaplashsam aytdim, yo'q, men gaplashmayman sizlar bilan, chunki men sizlarni o'zingizlarga borib necha marta aytganman bu gaplarni. O'zbekistonga yordam bermoqchi bo'lgan tashkilotlarni ham biz bizga kerakmas degan vaj bilan qaytaryapmizda. Xatlarni shundan shundan qo'yganman. Shablon xatlar hammasi birortasi keling, zo'r narsalar qilayotgan ekansiz. Keling, axir bu bizni vatanimiz, xalqimiz, ijodkorimiz uchun kerak zo'r narsa ekan. Birgalikda qilaylik degan narsani hech kim aytmadi. Bitta o'sha hokimiyat chaqirganim, sizga nima kerak bu narsa? Boshingizni qotirib nima qilasiz dedi. Tushunyapsizmi? Bu narsa odamni o'ldirib qo'yadi-da. Hammaga mana hamma o'sha bizga kelgan ijodkorlarni tek qilib yozdim. Boshqalarni butun dunyo ko'rdi. Afsus, men O'zbekistonga zo'r narsalarni xohlagandim. Hafsalam bir bo'ldi. Hech narsa qilib bo'lmas ekan O'zbekistonda. Prezidentga yozgan xatim aynan yozuvchilar uyushmasiga boryaptiki, ular hech narsa qila olmaydigan biror jamoasi yo'q tashkilot. Assalomu alaykum. Effektus axborot agentligining aziz kuzatuvchilari, biz qarashlar loyihasining 3-sonidamiz. Bugungi mavzuyimiz tarjima va adabiyot deb nomlanadi. Suhbatdoshimiz Butunjahon she'riyat harakatining O'zbekistondagi koordinatori, shoir, tarjimon Azam Obidov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Abrorjon. Ming rahmat taklifingiz uchun. Juda xursandman. Tanishtirganingizda Butunjahon she'riyat harakatining O'zbekistondagi koordinatori deb atadingiz. Afsuski, men bu harakatdan bir oy oldin bo'shadim. Nimaga desangiz, bu harakat harakat degani bilan uncha harakati yo'q ekan. Men shuni anglab qoldim. Sababi mana Ukrainadagi urushlarni fonida bu harakatni biror marta bir bayonot berganini ko'rmadim. Chunki odatda ijodiy tashkilotlar dunyo hamjamiyati ko'z o'ngida turgan voqealar haqida jiddiy zaivleniyalar, bayonotlar qilib turishadi. Misol uchun xalqaro PN tashkiloti, misol uchun jiddiy nima deydi, o'zlarini munosabatlarini bildirib turishadi. Lekin men bir necha marta bu tashkilotga iltimos, yaxshi bayonotlar qilinglar, chunki dunyoda qancha mana bolalar o'lyapti, qancha ayollar, qancha odamlar o'lyapti. Bu narsani ijodiy tashkilotlar kuchli bir zaiflanganlar qilib, bayonotlar qilib dunyoga bu narsani nima deydi, ko'rsatmasa muammo sifatida muammo yechilishi tez hal bo'lishi qiyin degan ma'noda aytgandim. Ularga bu gaplar yoqmadi. Hozir koordinator emasman. Sababini aytdim. O'sha Ukraina sifatida men, chunki Ukraina tarafidaman. Men chunki mazlumlar tarafidaman har doim. Shuning uchun men bu harakatdan hozir chiqib ketganman. 2021-yilning yanvar oyida prezident Shavkat Mirziyoyevga maktub yo'llagansiz. Va maqsad nima edi o'sha maktubni yo'llashdan? Bu dastlabki savolim. Keyin unga javob tariqasida juda ko'p mas'ul rahbarlardan javob xatlarini olgansiz. Shapaloqday xatlar kelgan sizga. Shu haqida to'xtalib o'tsangiz. Muammo qanchalik darajada yechildi? O'zi aslida nimani ko'targansiz? Men prezidentga bir nechta xat yo'llaganman, ochiq maktub sifatida, va bu xatlarni o'sha prezident portali orqali ham yuborganman. Shunga amin bo'ldimki, mana nechta xat yuborgan bo'lsam, adabiyotni rivojlantirish haqida, adabiyotga mustaqillik berish haqida, adabiyot mustaqil rivojlanmasa O'zbekistonda adabiyotini ko'tarish imkonsiz degan asosiy g'oya bo'lganmanda, shu narsani prezident darajasida ko'tarishga harakat qilganman. Katta bir g'oyani faktlar bilan isbotlab berishga harakat qilganman. Faqat isbotlab berish emas, mana shu yo'lga tushsak biz qancha muammolarni yechish uchun o'zimizga yo'l topamiz deb prezidentga murojaat qilganman. Chunki bilasiz, prezidentdan boshqa hozir birorta sohani yecha oladigan bizda ovoz yo'q. Hamma narsa prezidentga borib taqaladi va prezident palon narsa qilinglar degandan keyin ish boshlanadi, xolos. Ungacha hech narsa bo'lmaydi. Mana o'sha yillari, mana 2021-yil, 2022 bir nechta xat yozgan bo'lsam, juda ham noumid bo'ldim.
Afsus ki, ben xatlarımga hiç qanaqa cevap bo'lmadi. Cevaplar ham, misol uchun, ben bitta xatimda prezidentga yo'lovchilar uyushmasi, AOKA, umuman adabiyotga mas'ul ijodiy tashkilotlar haqida fikrimni yozib, bu tashkilotlar hech narsa qilmayapti adabiyot rivoji uchun, O'zbekistonning adabiyotini rivoji uchun bir qanaqadir jiddiy qadamlar qo'ymayapti. Mana misol uchun mamnaqa degan faktlar bilan murojaat qilganman, lekin bu xatim aynan o'sha yozuvchilar uyushmasiga har doim kelgan. Birinchi o'rinda faqat yozuvchilar uyushmasiga. Yani, misol uchun portalga yozgansiz, misol uchun kimnidir tanqid qilib yozsangiz, o'sha xatingiz o'sha tanqid qilgan tashkilotingizga birinchi borar ekan. Bu juda ham kulguli va afsuslanarli, juda ham bir g'alati hodisa aslida. Yozuvchilar uyushmasidan telefon qilishgan holatlar ham bor. Men menga telefon qilishdi, aytishdi, "Balon yozibsiz prezidentga." Men aytdim, "Ha, lekin men sizga yozganim yo'q. Men bu prezidentga yozgandim xatda va siz haqingizda yozgandim. Keling gaplashamiz." Men aytdim, "Yo'q, men gaplashmayman sizlar bilan, chunki men sizlarni o'zingizlarga borib necha marta aytganman bu gaplarni. Sizlarga qancha necha marta o'zingizlarni ofislarga borib maxsus taqdimotlar qilib kerak bo'lsa, maxsus chiqishlar qilib, tanqidiy chiqishlar qilib, sizlarni o'zingizlarga kelinglar hamkorlik qilaylik. Sizlar mana mana qanday narsalar qilishingiz kerak. O'zbekistonni agar adabiyotni rivojlantirishmoqchi bo'lsanglar, deganimda kelmadinglar, bitta xat bilan keling deb meni boshimni silab jo'natib yuborishingiz kerak emas. Men sizlarga prezidentga yozishdan oldin bu takliflarni kiritganman deganman. Endi takliflarim misol uchun nima deb so'rasangiz, Abrorjon, masalan, qarang. Mana mustaqillik yillarida ya, mustaqillikdan avval ham hech qachon O'zbekistonda xalqaro yozuvchilar festivali, xalqaro she'riyat festival degan narsa bo'lmagan. Bu fakt. Endi buni bo'lishi uchun nima bo'lish? Kim qiladi buni? Endi bu nima uchun kerak desangiz, bu festivallar men borgan Yevropa, Amerika, Osiyo davlatlarida hammasida bor. Hatto Afrika davlatlariga ham juda ham ko'pida xalqaro she'riyat festivali bor. Hech bo'lmasa xalqaro yozuvchilar festivali ko'pincha kattaroq bo'ladi. Shoirlar, yozuvchilar, dramaturg, tarjimonlarni qamrab oladi, lekin xalqaro she'riyat festivali faqat shoirlar bilan odatda o'tadi. Bizda mana shu narsa yo'q. Bu nima uchun kerak? Misol uchun desangiz, men aytdimki, xalqaro she'riyat bo'lmasa, festivali bo'lmasa, qanday qilib biz Navoiyni dunyoga tanishtiramiz? Qanday qilib hozirgi zamon o'zbek shoirlarini dunyoga tanishtiramiz? Qanday qilib biz chet ellik shoirlar, ijodkorlar bilan, tarjimonlar bilan muloqot qilamiz? Bitta platforma kerak-da baribir ham. Festival shu o'zbek adabiyotini dunyoga tanitish uchun bitta yo'l. Bitta instrument. Instrumentlar juda ham ko'p. Rezidensiya dasturi haqida men prezidentga taklif kiritganman. Bu nima degani? Mana dunyoda hamma yoqda deya olmayman, lekin Amerika, Yevropa, Hindiston, misol uchun, biz biladigan Yaponiya davlatlarida misol uchun ijodkorlar uchun rezidensiya dasturi degan mana residency program deyiladi. Residency program san'at ahli uchun asosan yozuvchi, tarjimon, shoir, rassom, albatta rassomlar uchun ham bor butun dunyoda. O'sha ijodkorlarni o'zlarining mamlakatlariga taklif qilishadi-da. Misol uchun men o'zim Berlinda bir oy misol uchun shu rezidensiyada bo'lganman, Amerikada 3 oy rezidensiyada bo'lganman, 2 ta katta rezidensiyada bo'lganman. Amerikadagi juda ham katta Ayova degan universitetda qoshida xalqaro badiiy ijod rezidensiya dasturi bor, juda ham katta. Bir yilda eng kamida 30 nafar butun dunyodan ijodkorlar keladi. Faqat shoir, yozuvchi, dramaturg, tarjimon, rassomlar yo'q uning ichida. Berlinda lekin rassomlar qo'shishadi, musiqachilar qo'shishadi. Shunaqa dasturlar bor. Bu dasturning asosiy maqsadi dunyodagi ijodkorlarni o'zaro bir-biri bilan bog'lash. Bog'lash degani nima degani? Misol uchun siz Google da bir qidirib ko'ring. O'zbek poetry deysiz, ingliz tilida. Men endi dunyoda ko'p hozir 1.5 milliarddan ortiq odam ingliz tilida gaplashadi. Umuman ingliz tilida muloqot qiladi, ingliz tili bilan ish tushadi. Misol uchun ingliz tilida o'zbek poetry deb bitta
qidirib ko'ring. Nari borsa mana tarjimalarim chiqadi. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Yoki mana otim chiqadi. Azam Abidov, Uzbekistan. Uzbekistonda yozuvchilar uyushmasining 1000dan ortiq a'zosi bor. O'nlab O'zbekiston xalq shoiri, yozuvchisi degan unvon bor. Xalq shoiri, xalq yozuvchisi. Lekin bu xalq shoiri yozuvchisini qo'shni mamlakatlar yoki o'sha MDH deymizmi yoki Yevropa yoki Amerika biladimi? Xalq shoiri yoki yozuvchisi bo'lsa yo'q, bilmaydi. Chunki nimaga? Chunki bizda ularni dunyoga targ'ib qiladigan mexanizm, instrumentlarimiz yo'q. Borlarini ishlatishni bilmaymiz. Bizda misol uchun yozuvchilar uyushmasini do'rmon bog'i bor. Yoki Bo'stonliqda bir dachalar bor yozuvchilarni, yoki Parkentda, yoki Zominda yozuvchilar uchun ajratilgan alohida bir binolar bor. Lekin o'sha joylarga nima uchun biz misol uchun chet eldan har yili 10ta, 20ta tarjimonni olib kelib o'zbek adabiyotini tarjima qildirmaymiz? Mana ikkinchi prezidentga qo'ygan iltimos qilgan masalam shu bo'lgan. Birinchisi, o'zbek adabiyotiga mustaqillik bering. Xohishim bo'lgan, chunki hozirgi yozuvchilar uyushmasi bilan hech narsa qilib bo'lmaydi. Hozirgi mavjud ijodiy tashkilotlar bilan hech narsa qilib bo'lmaydi. Misol uchun, o'tgan yili agar ko'zingiz tushgan bo'lsa, O'zbekistonda birinchi marta Buyuk Ipak yo'li xalqaro adabiyot festivali o'tkazishni britaniyalik festival qilib yurgan tashkilotchilar O'zbekistonda qilib beraylik deb qancha harakatni boshlandi, oxirgi momentga kelganda bular yo'q, bizga bu kerak emas degan narsani aytishdi. Juda ham kulgili tarzda. Juda ham katta narsaga tayyorgarlik ko'rayotgan chet elliklar bundan juda ham xavfsalas bir bo'ldi. O'zbekistonga yordam bermoqchi bo'lgan tashkilotlarni ham biz bizga kerak emas degan vaj bilan qaytaryapmizda, ularga yordam bermoqchi bo'lgan kuchlarni ham qaytaryapmiz. Misol uchun, mayli chet ellilar yordam bermasin, lekin men o'zim yordam berishga tayyorman deb necha marta borganman. Hatto menga o'sha hozir yozuvchilar uyushmasini matbuot kotibi Fozil Farhod degan yigit bor, o'sha bilan uchta bo'lim bilan juda katta intervyu qilganman. Savol ochiq savollar berganman. Menga javoblar yaxshi-yaxshi javoblar berdi. Dangal-dangal javoblar bergan. O'sha javoblarda aytganki, yozuvchilar uyushmasi haqiqatda qotib qolgan yo harakatdagi tashkilot emas, uyushma emas, biz nimalardir qilyapmiz deb bir narsalarni aytgan. Lekin meni o'lchamimdagi uyushma unaqa bo'lish kerak emasdi. Meni o'lchamimdagi yozuvchilar uyushmasi kattaroq ishlarni qilishga qodir, kattaroq ishlarni qilish kerak. Xususan o'zbek adabiyotini targ'iboti mavzusida juda ham katta ishlarni qilish kerak. Shu o'rinda yana bir savol, yozuvchilar uyushmasiga rais tayinlanadi. Nima deb o'ylaysiz, bu tayinlanish qanchalik to'g'ri, saylov bo'lishi kerakmasmi o'zi? Men yozuvchilar uyushmasini tarkibini qanday bo'lish kerak, necha yilda saylanish kerak, men tayinlanishiga qarshiman. Kimdir ham prezidentmi yo prezident administratsiyada kimdir ham buni jamoat tashkilotini rahbarini tayinlab qo'yishi. Men umuman yozuvchilar uyushmasini davlat qaramog'ida yoki davlatga qarashli bo'lishini tarafdori emasman. U mustaqil ijodiy tashkilotlar har doim mustaqil bo'lish kerak. Shuning uchun ham aytayapman, shu katta meni g'oyam, aytmoqchi bo'lgan ilgari surayotgan fikrim, o'zbek adabiyoti mustaqil yo'nalishga yo'lga kirib olmasa iloji yo'q, rivojlanmaydi. Bitta joyda tebranib turaveradi. Chunki bitta misol uchun o'sha xalqaro festival qilmoqchi bo'lishganda ham o'tgan yili o'sha festivalda smetasini kamida 6 oy oldin kiritishingiz kerak. Uni Vazirlar Mahkamasi tasdiqlash kerak. Ko'rayapsizmi? Bu bitta tadbir qilaman desangiz qancha chig'irig'dan o'tishingiz kerak. Ya'ni ruxsat olishingiz kerak. Ijodiy tashkilotlar hammadan ruxsat olaveradigan tashkilot bo'lish kerak emasda, meni nazarimda ijodiy tashkilotlar erkin faoliyat yuritadigan bo'lish kerak. Chet el bilan munosabatlarimni albatta kim bilandir tasdiqlashingiz kerakmi? Misol chet eldan ijodkor olib kelmoqchi bo'lsangiz, albatta oylar yoki yillar oldin rejalaringizni tasdiqlatishingiz kerakmi? Bu juda ham faoliyatga to'siq bo'layotgan byurokratiya, menimcha.
bitta narsa qilmoqchi bo'lsangiz, palon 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 jonadan ruxsat olishingiz kerak degan narsa. Endi hatto ruxsat olingan taqdirda ham biror narsa qilishga bizda kuch bormi? Jamoani o'zi bormi degan katta savol bor. Men aytardimki, yo'q, bizda hali jamoa shakllanmagan. Nimaga shakllanmagan desangiz, chunki biz hozir yoshlar uyushmasining a'zolaridan yoki a'zo bo'lmoqchi bo'lgan ijodkorlardan so'rasangiz, oddiy mana ijod maktabini o'quvchilardan so'rang, adabiyot fakultetida o'qiyotgan qo'lida qalami bor ijodkorlardan so'rang. Oliy maqsadi ularni o'sha yoshlar sayozga a'zo bo'lish. Siz shaxsan o'zingiz yozuvchilar uyushmasiga a'zomisiz va ko'pchilik adiblar nima uchun yozuvchilar uyushmasiga a'zo bo'lishni o'zlariga asosiy maqsad qilib oladi? Sababi nimada? Men a'zo emasman. Lekin 2005-yilda Zomin yosh ijodkorlar seminariga borganman va o'sha seminarda adashmasam 3 nafar ijodkorni yozuvchilar uyushmasiga qabul qilishgan. Bittasi men edim. Bittasi men edim, bittasi esimda bor. Bu Muhiddin Abdusamad. Hozir yozuvchilar uyushmasida ishlaydi, Qadir bo'limda ishlaydi. Shu Muhiddin, men yana bir kishi, esimda yo'q kimligi uchinchisi. Men a'zo bo'lganman, lekin qo'limda qog'ozim bo'lmagan. Bir necha yillardan o'tib, yillar o'tib, meni yozuvchilar uyushmasiga chaqirib, Abdulla Azamov degan prezident administratsiyada shu adabiyot madaniyat masalalariga mas'ul shaxs bo'lgan ekanlar, o'shanda chaqirib mendan so'raganlarda men aytdim, men o'sha 2005-yili meni Abdulla Oripov borganida o'sha zomin seminarlarga o'shanda qabul qilishgan, lekin meni qo'limda anaqa qog'ozim yo'q dedim, udostoveringa deyishar ekan. Abdulla Azamov anaqaga so'radilar, Sirojiddin, tezda to'g'irlab beringlar. Xo'p, Abdulla Azamovich. Xo'p, Abdulla Azamovich dedi. Menga hech kim narsa to'g'ilay ham bermadi. Men uni so'rab ham bormadim, chunki men bilardim bu udostoverenie menga faqat to'siq bo'lardi xolos. Menga kerak emas. Endi savolingiz ikkinchi qismi, nima uchun yosh ijodkorlar bu uyushmaga a'zo bo'lgisi keladi desangiz, hech bo'lmaganda bularda imtiyoz degan narsa bor. Misol uchun kitobingizni chiqarib berishlari mumkin, bepul chiqarib berishlari mumkin. Misol uchun yosh ijodkorlarni 10,000 nusxadan chiqarib berdim deb aytishdi. Bilmadim bu qanchalik to'g'ri. Ba'zi bir ijodkorlardan eshitdim, 10,000 ta emas, arzimagan nusxada chiqarib shuncha chiqardik deb aytishdi. Men uni bilmayman. Yoki misol uchun ularda do'rmon ijod uyi bor. Bir yilda menimcha 2 hafta yo bir oyga o'sha do'rmon ijod uyida qanaqadir imtiyoz berishadi. Sizga o'sha joyda kelib, viloyatdan bo'lsangiz misol uchun kelib o'sha joyda yashab ijod qilishingizga imkon yaratishadi o'sha ijod uyida. Yoki yana bittasi ularda bepul poliklinika bor. Misol uchun oila a'zoyingiz o'zingiz kasal bo'lib qolsangiz o'sha poliklinika xizmatidan foydalanishingiz mumkin. Eng katta menimcha mana shu uchta imtiyozlar bor. O'sha imtiyozni deb menimcha yosh ijodkorlar ayniqsa shu yozuvchilar uyushmasiga a'zo bo'lish uchun o'lvorishadi desam ham bo'ladi. Chunki viloyatlarga borsam, hatto xususan Namanganda o'zim bo'lganim uchun borsam, voy siz Toshkentdasiz, ayting namanganliklarni ham qabul qilishsin, bir yilda bir marta yarimta qabul qilishadi xolos degan narsa. Dedim, sizlarga nimaga kerak shu narsa? Sizlar o'zingizni qopqonga berib qafasga tiqib qo'yishdan nima foyda qilasizlar deb aytganman. Bir xillari tushunishadi, bir xillari tushunishmaydi. Bitta ijodkorga aytsam, bu bizga kerak, bu a'zolik deyapti. Nimaga desam, chunki a'zo bo'lsa ularni qanaqadir rasmiy, misol uchun Navoiy, misol uchun yubileyga bag'ishlangan bir qanaqadir kecha o'tkazilsa, yurtlar uyushmasini a'zosini chaqirishar ekan o'sha joyda nutq qilish uchun yoki universitet yoki kollej yoki maktabga tadbir qilishsa adabiyot bilan bog'lab o'sha joyga faqat yoshlar uyushmasini a'zosini chaqirishar ekan. Tushunyapsizmi? Ya'ni qaysidir ma'noda ijodkorni xalqqa ko'zini o'ngiga olib chiqadigan platforma sifatida ham foydalanar ekan bu a'zolik ortidan. Endi men bilmadim, men o'zim a'zo bo'lmaganim uchun va bo'lishni ham xohlamaganim uchun yana qanaqa imtiyozlar bor, nimaga buni xohlaydi bilmayman, lekin men o'zim so'ragan odamlar menga aytishadi asosiy mana shu sabab. Bevosita sal jiddiyroq savol. Bugungi kunda ijod sohasini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan, lekin faoliyati o'zini oqlamayotgan, shu bugun tugatilsa ham jamiyat hech narsa yo'qotmaydigan ijodni qo'llab-quvvatlovchi tashkilotlar qaysilar? Nomini aytsangiz. AOKA degan tashkilotimiz bor-ku. Birinchisi demak o'sha agentlik. Ikkinchisi yozuvchilar uyushmasi, ularda ham albatta o'zbek adabiyoti targ'iboti, o'sha xalqaro aloqalarni rivojlantirish degan maqsadlari bor.
Mana 3 yıl avval tuzilgan o'sha Navoiy fondi, Ijod fondi degan fond bor. Mana shu fondlar Ijod fondi demak 4-uchinchisi, 3-uchinchisi Navoiy jamg'armasi, Navoiy fondi. Mana shu narsalarni men o'zim biladigan Ilhom hatto fondi bor. Ilhom jamg'armasi yozdirish masalan qoshida deyishadi. Mana shu narsalar adabiyotni rivojlantirishga mas'ul tashkilotlar, lekin ben her doim mana rivojlantirishga mas'ul deyapman. Bular balki rivojlantirish uchun nimadir qilyapgandir, faqat mahalliy doirada. O'ta mahalliy doirada. Biz hali mana hali aytdim-ku. Qaysi mana qaysi o'zbek shoiri yo yozuvchisini hech bo'lmaganda dunyo adabiyot sahnasiga chiqqanini ko'rgansiz? Yo'q. Yo'q. Nimaga? Chunki dunyo adabiyoti sahnasi degani hech bo'lmaganda bitta xorijiy tilni bilish kerak degani. Bizni ijodkorlarimiz balki rus tilida, balki turk tilida, turkiy dunyo sahnalarida ko'rinayotgandir. Ozarbayjonga chiqayotganlarni ko'ryapman. Sekin sekin mana Hindistonga chiqib boshlashyapti kichkina kichkina guruhlar. Bu juda ham yaxshi. Lekin biz dunyo sahnasi deganda, man misol uchun o'sha Kolumbiyada yoki o'sha Amerikadagi tam New York she'riyat festivali, adabiyot festivali yoki misol uchun Berlin juda ham katta adabiyot markaziga aylangan. O'sha Berlindagi she'riyat adabiyot festivallarida o'sha ingliz tilida, yo nemis tilida, yo fransuz tilida o'zi haqida, adabiyot haqida O'zbekistondagi adabiyotni holati haqida bir muammolarni, muammo bo'lmasa yutuqlarini yoki hech bo'lmasa o'zini ijodini bemalol aytib beradigan ijodkorni ko'rmayapman. Yo'q, chunki yo'q. Bilasizmi, mana mingdan oshiq yozuvchilar uyushmasining a'zosi ichida siz menga ayting, 5ta yoki 10ta ingliz tilida hech bo'lmaganda qaysidir davraga chiqib o'zi haqida prezentatsiya qilib bera oladigan ijodkor bormi? Mana shu Mana shu muhitda yurgan odam sifatida aytaman, yo'q. Bitta ikkita bor til o'rganayotganlar bor. Mana biz hozir 10 oylik bepul ingliz tili kurslari qilyapmiz. Nari borsa 10 kishi bor. 20 kishi uchun potensialimiz bor. Bemalol biz yoshlar uyushmasini Telegram kanallariga iltimos beringlar dedik. Facebookda e'lon qildik, ijodkorlar orqali e'lon qildik. Lekin o'sha biz xohlagan yosh ijodkorlar bepul ingliz tili kurslari o'rganishga ham kelishmayapti. Bu judayam bir ayanchli narsa deb aytaman. Siz ijodkorlarni rivojlantirish uchun, dunyoga chiqish uchun yo'l ochib berishga harakat qilib, qanaqadir yo'llarni ochyapsiz-da, bu yo'lga kirish uchun tayyor ijodkorlarni ko'rmayapsiz. Bu judayam kulgili va judayam ayanchli narsa. Mana o'zim 6 oy davomida 10 oylik kurslardan oldin o'zimni tashabbusim bilan Yudakov muzeyi bor, markazda joylashgan o'sha muzeyda 6 oy davomida bepul ingliz tili kurslari qildim. Shunga ham maksimum 1-5-6 kishi keladi xolos. Har doim aytaman, o'rtoqlaringizga aytinglar, bu axir bepul bo'lsa, men o'zimda bor bilimimni beraman, sizlarga o'sha eng zarur narsalarni o'rgataman, qanday qilib dunyo sahnalarga chiqish, qanday qilib o'zingizni o'sha prezentatsiya qilish dedim-ku, adabiyot haqida, o'zingiz haqida qanday qilib festivalga chiqish yo'llarini o'rgataman, qanday qilib xalqaro ijodkor degan bir nom deymizmi, shunaqa bir kuchli deymizmi yoki faol deymizmi, ijodkor bo'lish yo'llarini ko'rsataman. Desam shunga ham juda ham aniqa, nima deydi? Qiziqishlari juda ham sust. Nimaga? Men to'g'risi tushunmayman. Asosiy javobim balki o'sha eski qobiqda hali ham qonimizga singib ketgan, bir ilg'or narsalarga intiladigan holimiz qolmagan. Nimaga desangiz, menga ko'pincha mana siz tarjimonsiz, bitta she'rimni tarjima qilib bering, bir turkum she'rimni tarjima qilib bering, yo mana bu hikoyamni tarjima qilib bering deb yosh yigit qizchalar aytishadi. Ijodkor kechirasiz. Mana sizga bepul ingliz tili kurslari. Marhamat kelib o'rganing. Men sizga baliq tutishni o'rgatay. Men sizga tayyor baliqni berib qo'ymay. Mana sizga imkoniyat yo'q, ularga kerak emas. Menga aytishadiki, men tarjimon emasman-ku, qanaqa qilib o'zimni she'rimni. Men ham tarjimon emasman unda. Meni tarjima qilganim hech narsa emas, chunki men muharrir talab tarjimonman. Men ingliz tiliga tarjima qilaman. Agar shu vaqtda ham gaplashsak yaxshi bo'lardi. O'zbek adabiyotini kim ingliz tiliga tarjima qiladi? Kim dunyo tillariga tarjima qiladi? Men yillar, 20 yil oldin boshlaganman bu narsani. Lekin hozirgacha men o'zimni nositsel yezika degan narsa bor-ku, o'sha tilda gaplashadigan
til sohibiman, unaqa emasman. Men ingliz tilida o'yla olmayman. Men tarjima qilaman. Lekin tarjimalarimni muharrir ko'rmasa bosmangiz. Muharrir ko'radi, nasitsiyli yozaka, keyin bosasiz deb. Misol uchun o'zimga birinchi talab qo'yaman. Men ko'pincha ijodiy safarlarga chiqsam, ba'zida eshitaman, nimaga hadib azamobat chiqaveradi. Nimaga? Chunki men dunyo sahnasiga chiqib bo'ldim. Men ko'rinyapman. Men radarda ko'rinyapman. Misol uchun xalqaro adabiyot festivali Yaponiyadami yo qayoqdadir Yevropadami qilish o'zbek she'riyati yo o'zbek adabiyoti o'zbek literaturasida bitta poisk qilishsa nari borsa 4ta 5ta 3ta odam chiqadi bittasi man bo'laman o'shani. Mani kontaktlarim hamma narsam onlayn turibdi. Menga chiqishadi yoki mani do'stlarim orqali mana bu odam bor, mana sizlarga kerak deyishadi, menga yozishadi. Men ha boraman yo vaqtim bo'lmasa yo bormayman yoki o'sha imkoniyatni mana bu odam borsin deb ilinyapman. Bir necha yildan beri boshqalarga shu imkoniyatni beryapman. Boshqalar deganim hech bo'lmaganda o'sha ingliz tilini o'rganyapgan yosh yoki yoshroq ijodkorlar o'shalarga ilinyapman. Chunki mening missiyam faqat o'zimni olib chiqish emas dunyoga, faqat o'zim hamma yoqni ko'rib ijodiy davralarga chiqish emas, boshqalarga yo'l ochish. Chunki bo'lishishda juda ham hikmat ko'p. Bir betli bir narsalar yozyapman deb aytayapman. Lekin bu narsani mendan boshqa O'zbekistonda hech kim yozmayapti. Ishoning, hech kim yozmayapti. Qanday qilib Hindistonga borib kelgani, qanday qilib Yevropaga borib kelgani, qanday qilib Amerikaga borib kelgani hech kim yozmayapti. Nechta mamlakatga borgansiz? Agar sir bo'lsa. Eng kamida 30 ta mamlakatga borganman. Yevropa bo'ylab bir marta avtobusda sayohat qilib chiqqanman. Avtobusda deganim, har bir mamlakatga borganimda to'xtab, bir kecha qolib, kunduzi boraman, kechqurun qolaman, ertasiga boshqa mamlakatga bir marta poyezdda sayohat qilganman. Yevropani deyarli hamma davlatlarda bo'lganman. Amerikada kamida 25 ta shtatda bo'lganman. Sharq mamlakatlarida Tailand, Vietnam ikki marta xalqaro she'riyat festivaliga borganman. Markaziy Osiyoda hamma mamlakatlarga borganman. Asosan adabiyot sohasida. Asosan adabiyot sohasida ijodiy festivallarga taqajotdim. Taxminan bir 30 dan ortiq mamlakatga borganman dunyo bo'ylab. Aniq sonini bilmayman, lekin orzuim bilasizmi? Arab mamlakatlariga, Afrikaga borganman, Janubiy Afrikaga. Bitta orzuim shu Avstraliyaga borish. Hozir shuni o'ylayapman. Chunki Avstraliyada juda ham adabiyot, san'at degan narsa mustaqil bo'lgandan keyin, misol uchun O'zbekiston yo Vietnamga o'xshab, ha, kelaver, bizga narsangni to'lab beramiz, biletingni qilib beramiz deyishmaydi. Ular juda kapitalist, ular misol uchun, ha, pожалуйста, kelsang bo'ladi, mana taklifnoma deb yo'natishlari mumkin, misol uchun. Agar xohlasa O'zbekistondan kimdir, lekin O'zbekiston degan mamlakat borligini hali ular balki hali bilishmasam, bilishsa ham, lekin O'zbekiston adabiyotini qani bizga kelib kimdir ham tanishtiradi degan narsa ularga qiziq bo'lmasligi mumkin hozircha, lekin men niyatim bor, o'sha Avstraliyadagi Sydney juda ham katta xalqaro festivali bor. O'sha hozir bitta shtatidagi festivalga borib, hech bo'lmaganda O'zbekistonda ham sal bo'lsa ham adabiy ovozlar bor, adabiyotimiz bor degan narsani aytish orzuim mana. Iqtisodiy, siyosiy, madaniy, ijtimoiy sohada, hamma sohada o'sha ishni ko'zini bilgan va to'g'ri qila oladigan mutaxassislar bor. Qilib ham yurgandir bizga o'xshab, lekin hammasi oxiri bitta joyga borib, topikka kirib, xafsalasi bir bo'lyapti. Men bir yil oldin hammaga mana hamma o'sha bizga kelgan ijodkorlarni tek qilib yozdim. Boshqalarni butun dunyo ko'rdi. Afsus, men O'zbekistonga zo'r narsalarni xohlagandim. Xafsalam bir bo'ldi. Hech narsa qilib bo'lmasgan O'zbekistonda. Prezidentga yozgan xatim aynan yoshlar uyushmasiga boryaptiki, ular hech narsa qila olmaydigan biror jamoasi yo'q tashkilot. Mani aytayotgan narsalar faqat tupikka boryapti va ignor bo'lyapti. Yoki o'sha bitta xatimga javob, prezidentga yozgan xatimga javob, men turgan o'sha Yashnobod tumani hokimiyatidan keldi va meni chaqirishdi. Xursand bo'lib ketibman, voy, bir narsalar qila olamiz borib deb. Borsam, menga o'sha hokimiyat vakili nima qilasiz, shunaqa narsalarni boshingizni qotirib, deyapti. Tushunyapsizmi? Ya'ni siz bu xalq uchun, shu vatanni rivojlantirish uchun hech bo'lmasa bitta sohasiga yo'l ochib
nimadir qilishga takliflar bersangiz, takliflarki faqatgina taklifdan iborat emas. Qilgan ishingizni ko'rsatib, shuni kengaytiraylik, birgalikda qilaylik, kerak bo'lsa o'sha milliy darajaga ko'taraylik degan takliflarni, tashabbuslarni bersangiz, bular faqat nima deydi? Ignor qilyapti xolos. Nimagaligini bilaman, chunki buni ortida ularga hech qanaqa moliyaviy manfaat yo'q. Men shunaqa deb o'ylayman. Moliyaviy manfaat bo'lganda agar shu narsalardan bular bir pasta qilishardi balki. Balki buni men aytayotgan tashabbusni ortida moliyaviy, misol uchun turizm oqimi kelishi mumkin. Qaysidir momentda 1 yilda 2 yilda baribir birdaniga minglab millionlab turist kelmaydi buni orqasidan. Lekin bu kelajakka qo'yilgan zo'r investitsiya edi aslida. O'sha ijodkorlar misol uchun mamlakatiga borib, gazetasida, jurnalida, saytida, kitobida yozardi. O'shani o'qigan odamlar O'zbekistonga turist sifatida kelishi uchun zo'r potensial edi. Turizm ministrligiga yozdim o'shanda, bir necha yil avval. Portal orqali yozdim, Tashqi ishlar vazirligiga yozdim. Anaqa narsalar qilaylik, sizlar bilan bog'liq, sizlar uchun kerak. Hammaga kimga kerak bo'lsa, mana shu sohada yurganlarga hammasiga yozdim. Mani saytimni ko'rsangiz, azamabidov.uz degan saytim bor. O'sha saytda hamma javoblarni, xatlarni shunday-shunday qo'yganman. Shablon xatlar hammasi birortasi keling, zo'r narsalar qilyotgan ekansiz. Keling, axir bu biz vatanimiz, xalqimiz, ijodkorimiz uchun kerak zo'r narsa ekan. Birgalikda qilaylik degan narsani hech kim aytmadi. Bitta o'sha hokimiyat chaqirganim, sizga nima kerak bu narsa? Boshingizni qotirib nima qilasiz dedi. Tushunyapsizmi? Bu narsa odamni o'ldirib qo'yadi-da. Bu sizni umidlaringizni shunchalik puchga chiqarib qo'yadi-da. Men bu narsani o'sha 1.5-2 yil oldin shunga keldim, men aytdim, yo'q, hech narsa qila olmayman. Bu deganim hali ham nimadir qilyapman, lekin yo'l aka. Bundan keyin ham kamida 2 ta kitob chiqardim chet elda, Amerikada. Mana sizga bitta savol, Abrorjon. Qachon siz Alisher Navoiyni asarlarini ingliz tilida ko'rgansiz? Ingliz tilida ko'rganmisiz? Oxirgi marta? Yo'q, oxirgi marta siz bilan intervyu oldidan izlanib ko'rganman. Sizning saytingizda ko'rganman. O'shani men qilganman, to'g'rimi? Ingliz tili dunyoda o'sha 1.5 milliard, 2 milliard odam gaplashadigan til bo'lsa, hatto Navoiy hazratlari ham 1% asarlari dunyo tillariga, eng katta shu ingliz tilini desak, 1% ham tarjima qilinmagan. Farhod va Shirinday kattaroq, Xamsani bitta kattaroq asarini men o'zim tarjima qilganman. Mana Farhod va Shirin ingliz tili desangiz, meni tarjimam kelib chiqadi, tekst emas, men tarjima qilganligim haqida, chunki taqdimotlar qilganmiz kutubxonada, milliy kutubxonada. Eng katta asar hozir Navoiydan ingliz tilidagi Farhod va Shirin ingliz tilida. O'shani men qilganman. Lekin qarangki, bu uyushmalar, bu AOKlar, bu har xil fondlar bu kitob chiqqanini hatto tan ham olmaydi. Yoki tan olmoqchi bo'lsa, meni 9-fevralda o'sha Navoiy haykaliga gul qo'yish uchun chaqiradi xolos. Boshqa mahal men bular uchun yo'qman. Tushunyapsizmi? Qanchalik mana shu joydan ham bilib olsangiz bo'ladi. Navoiy degan o'zbek adabiyotini otasini eng katta asarlardan biri ingliz tiliga tarjima bo'lib kitob holida juda chiroyli bo'lib chiqyapti-da, bular prosta e'tibor ham berishmayapti-da. Bu degani bu yerda odam ajratish bor. Agar bu ishni uyushma qilganda edi, AOKa qilganda edi, Navoiy fondi qilganda edi, bularni ortidan kelyotgan mukofotlaru, bularni qanotlarini ko'tarilib ketganini yo unvonlarini ko'tarilib ketgan ko'raverardingiz. Buni men qilganim uchun ignor qilishyapti xolos. Men shunga ishonch hosil qila boshladim-da. O'sha kitobimizni 3 ta juda ham chiroyli chiqqan. Ko'rsangiz, saytlarda ko'rsangiz, havasingiz keladi. O'sha kitob menda 1 ta nusxasi bor, afsuski, o'shani milliy kutubxonaga sovg'a qilgan edik. Mendan so'rashadi olimlar, ingliz tilida Farhod va Shirin, shuni bir tadqiq qilmoqchimiz, qayoqdan ko'rsak bo'ladi? Menda o'zimda bor, lekin kutubxonada bemalol ko'rishinglar mumkin. Har safar yo'naltirib turdim kutubxonaga, afsuski kutubxonadan bu kitob yo'qolibdi. 3 ta juda katta keysdagi bir o'ta bir sifatli chiqqan, ustlarini toza kumush bilan bezatilgan, ichlari tilla rangli bir anaqalar bilan bezatilgan, miniatyuralar bilan bezatilgan. O'sha kitob hozir kutubxonada yo'q. Men so'radim, qani u kitob? Kimgadir sovg'a qilishibdi.
milliy kutubxonaga rasmiy sovg'a qilingan kitobimiz kutubxon u kutubxonada turish kerak bo'lgan narsada chunki boshqa joyda qayerga berasiz bu kitobni o'quvchilar qiziqqanda kutubxonadan ko'rib olib bemalol varaqlab yok rasmini olib foydalaninglar tadqiqot qilinglar deyiladi hozir qayerdan ko'rishadi man bitta o'zimdagini beryapman tadqiqotchilar ikkita uchta so'rashyapti qachongacha kutubxonalardan kitoblarimiz yo'qolsa qanaqa narsa Ha, bunga albatta ajablanish ham kerak emas chunki katta-katta muzeylardan, universitetlardan qo'lyozmalar, butun boshli o'sha tarixiy qo'lyozmalar O'zbekistonda o'g'irlab ketilib, sotilib ketgan yoki mahalda bunaqa bitta kitob yo'qolgan aslida hech narsa emas. Aziz kuzatuvchilar, shuning bilan qarashlar loyihasining 3-chi soniga yakun yasaymiz. Suhbatdoshimizga minnatdorchilik bildiramiz. Loyihamizni kuzatib boring. Zero og'riqli mavzular hali oldinda. Ko'rishguncha.